Bizda navbatdagi sahna ko'rinishi chekka qishloqlarda bitiruv oqshomi. Marhamat, guldiroz olqishlaringiz sadosi ostida sahnaga bitiruvchilarni taklif etamiz. Kech qolsa mikrofon zashil etadi deb chiqdi. Keladi, keladi. Keladi, hop biz. Mana. Qodokina qanoti. Dunyo ayloqi. Ha, qodokina qanoti. Raz, raz. Ey, reverb beriyormilar? Raz, raz. Raz, raz. Bu reverb emas, reverb. Qayoqda yuribsan, reverb? Nima bor, bardoch? Zaksga nimang bor? Odam dirasa Badring zaksga qigiz kelyapti, jicha pastroqda ekanda mayli. Sen bir narsani esingdan chiqarmagin. San'atkor fonogrammasi yashay oladi, lekin reversi yashalmaydi, tushundingmi? Har river deganda zin qo'yib kelasan, tushundingmi? Boska. Esta! Kop-katta odam domla bo'lib turib, o'quvchilarni boshiga chiqib qo'ygansiz, qarang. Endi bular mening boshimga 11 yil chiqdi, endi bular boshiga 1 minut chiqsa nima bo'ladi endi? Ya keling. O'quvchilaringiz bitiruv oqshomi bilan tabriklang, domla. Endi bular kelishganda 1A bo'lishgan. To'rtinchi sinfga o'tganda bularga bitta qiz qo'shildi, bular 4G bo'ldi. 3 yil o'tib bularga bitta bola qo'shildi, bular 7G bo'ldi. Mana hozir 11V bo'lib bitirishyapti. Endi nima bo'lsanglar bo'linglar-yu, lekin hayotda D bo'lib qolmanglar deymanda endi. Marhamat, domlamizni raqsga taklif qilamiz. Stop. Domla, siz mana bu qo'lni siqing. Ha? Bunaqa o'ynagandan ko'ra fikrni bir jamlab o'tiring ana qarab. O'quvchilar devorlarga ismlaring yozib ham bo'ldi. Rasmlaring partalarga chizib ham bo'ldi. Ortingdan g'ibat qilib so'kib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddasdan muqaddas tirikdir. Sezganlaringiz so'z navbati maktabimiz direktori Juma aka Qo'shoqbayev bilan rahmat. Rahmat. Endi hayot shunaqa ekanda mana yaqinda birinchi sinf bo'lib keldinglar, mana 11ni bitiryapsizlar. Ozgina xarakteringizni eslatib o'tsam endi. Xa bo'lmaysizlarmi? Tur o'rningdan. Hakimov, tur o'rningdan. Mana shu bolani otasi ham kartoshnik, onasi ham kartoshnik. O'zini ham kartaga yetib olgan. Mana shu bola 7 dan 15 gacha sana olmaydi. Sana olmayman. Sanachi qani? 7 8 9 10 valet dama karol tus. Ey, 11 sinfsan, 11 yil o'qitdik. Ey, joker qolib ketdi, joker. Shake shake madam shake. Yeah. Toronina botirib, qachon qarsa botirib yuradi bu. Bunga o'tkeli 10 sinfda yashil burchak qilib qo'ygin desam, ustoz mana qilib qo'ydimda, shunday borsam yam yashil qilib nos tuflab tashabdi. Bu odam bo'lmaydi bu. Yeah. 11 sinflar ichida 9 sinf nabbi o'tiribsizmi? Qani baqa kechi? Yo, domla, o'tirursin. Ha. Bu 11lar bilgan hamma narsani biladi. Ha, bu haligi sinfdan sinfga sakragan qiz shumi? Endi sinfdan sinfga ham bilmadimi, lekin rosa sakragan qiz shu. Men seni odobing bilan bir gaplashib qo'yishim kerak. Ota-onang chaqirsa. Yo'q, bu talantli qiz. Qanaqa talanti? Talanti mana shunday talanti bor. Ko'rasizmi? Ha, qani? Iboshov, seni berib yuboringlar. Ko'zlaringga qarab qo'ysam maylimi? Sochlaringni tarab qo'ysam maylimi? Yuzlaringdan bitta o'psam maylimi? Yuzlaring
Napa, hiç kim bilmasin. Shake shake madam. Endi so'z navbati maktabimiz pahani Ahmad pahanga. Mana men 7-sinfda Nargizani sevdim. A plus N bo'ldi. To'g'ri. 8-sinfda Hilolani sevdim. A plus X bo'ldi. To'g'ri. 9-sinfda Madinani sevdim. To'g'ri. 3-ta 4-tasini sevib tashadim. Ha, sizni bilamiz, dastingizdan maktabda sevilmagan qiz qolmadi. Mana sevgi muhabbatga haqida gapirdingiz, Ahmadjon bir narsani aytib o'tib ketsak, qiz bolani men gulga o'xshataman. Yigitlarni esa dehqonga. Gul yaxshi parvarish yaxshi ko'radi. Uni barglarini artib, payvandlab, taglarini tez-tez chopib turish kerak. Eng asosiysi gul quruq qolmasligi uchun tez-tez suv quyitirish kerak o'rtoqlar. Sevgi haqida gap ketgan ekan, demak sezganlaringizdek hozirgi navbat valsga. Distansiyani saqlab. Zora tur, Zora. Uchsa nima qilasan? Erkeyman-u. Ha. Sen bilan borib. Ha. Sveti oqib kelaman. Insonsiz bir odam yashay olmayman. Isroilki. Ha. Qariya umri ham bitirib olmiz. Novoda sveti o'chib qolsa. Nima qilasiz? Nima dedingiz? Men hamma narsani bilaman-u. Borib, dvijok yoqib kelaman. Yaqaki. Yashimsan, nima qilib yuribsan? Qara, 11 ham bitirib olmiz. Svet o'chib qolsa, nima qilasan? Unday serioz ishlar bilan mana bura shug'ullanadi. Xo'p degin. Sohbat mehmoning bo'lar. Shake shake madam shake. Madam shake. Shake shake madam shake. Yes, Svetyok. Svetyok. Mana talablarga binoan svetni o'chirib yoqdik. O'ylaymizki, zakaz qilganlar ulgurishdi. Rahmat, direktor. Shake shake madam shake. Ey, o'chir, ey, o'chir. Nima, ey? Nima menga so'z bermayapsizlar? Ha, siz kimsiz? Men mash maktabni qorovul olaman men. Bosing aka. Do'stlar ko'p bu davrada, ko'ngildagi ayol yo'q. May ham ko'p tur davrada. Afsus, Umar Hayyom yo'q. Shake shake madam shake. Ani endi hozir hamma bilganidek, mana u gulni o'rtaga tashladik. Gul bazmini boshladik. Mayda mayda mayda. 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 Yaxshi, gul bazmini qizlardan boshlaymiz. Checha boshla beradilar. Checha, nima ishlar bo'ldi kecha? Bosing. Gulingiz o'xshaydi machalkaga, o'zingiz o'xshaysiz obcharkaga. Sizni ko'rib ikkimiz qaldı üçüncümüz. Gul berdingiz shoshilib, davleniyamni oshirib, qachongacha yuramiz?
qilgan ishi yashirib. Shek shek madam shek. Madam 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 shek. Gulni oldim qo'lchangizdan, ushlab olaman belchangizdan. Ushlab olsam belchangizdan nima keladi qo'lchangizdan? Toqqa chiqqim keladi. Lola tergim keladi. Lolalar bilan birga qolib ketgim keladi. Ariq bo'yida faqir, mana shu qizni chaqir. U qizni chaqirguncha cho'milib kel, yag'ir. Shek shek madam shek. Madam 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 shek. Rebir orqaga o't dedim senga. Chaqirganda kelasan. Endi hammalaring joylaringga o'tirib olinglar. Hozir endi sizlar uchun bitiruvchilarimiz uchun 9-J sinf o'quvchisi nappa ijrosida doira raqsi bo'ladi. Doirada qorovul bosingizlar. O'quvchilar ijrosida xor bo'ladi. Marhamat, hamma o'quvchilarimiz xor ansambli davramizga tugultiramiz. Qarsak ijrosida taklif qilamiz. Marhamat. Xor ansambli Yakkaxon solisti maktabimiz Pahali Ahmad Pahal. 1 sinflarga tarbiyachi vazifasini nappi bajaradi. Napp tarbiyachi bo'lsa bu bolalar katta bo'lsa kim ham bo'lardi endi? Davomida bir oiladek bo'lib qolgan sinfdoshlar vaqti keladi-yu, o'z yo'lini tanlab maqsadi sari olg'a intiladi. Maqsadiga erish davomida kimningdir otasi, kimningdir onasi, yana kimningdir eng yaqin do'sti hamroh bo'ladi. Biz maqsadimizga erish davomida siz aziz muxlislar hamroh bo'lasiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Azizlar, konsert dasturimiz davom etadi. Bizda navbatdagi yulduzli mehmonimizni sahnaga taklif etib qolamiz. Guldiroz olqishlaringiz sadosi ostida estradamizning eng yorqin vakillaridan biri Nilufar xonim Usmonova.
rahmat. Nilufar Usmonova, Guldiroz olqishlaringiz sadosi ostida.